Hamaga assalomu alaykum dostlar. Salvan Nasim Polov kanalimga xush kelibsizlar. Dostlar, hozir O'zbekistonda ob-havo juda ham sovuq. Menimcha O'zbekistonda yashayotgan aka-ukalarimiz bilishsa kerak, kechqurun ayniqsa juda ham sovuq bo'lyapti. Endi shu o'rinda bitta taklif bilan chiqdim hamma aka-ukalarimiz, opa-singillarimizni oldida. Dostlar, mana shunday qahraton qishlarda hozir ba'zi bir oilalarda go'daklar och yotibdi. Ba'zi bir oilalarda kichkintoylarning ustiga kiyimi yo'qdir. Qiyin vaziyatda, qiyin ahvolda qolgan oilalar bordir. Yolg'iz onalar bordir, bolalariga bolalarini boqolmay yoki oddiy bir kashasini olib berolmaydigan darajada tushib qolgan opa-singillarimiz bo'lsa, aka-ukalarimiz bo'lsa, iltimos mana shu ekrandagi raqamlarga telefon qilsalaring, qaysi viloyatdan bo'lishlaringdan qat'iy nazar, qo'ldan kelguncha yordamni yetkazishga harakat qilamiz va do'stlar, barcha murojaatlarga 100% yordam beramiz deb va'da bermaymiz, chunki murojaatlar juda ko'p bo'lishi aniq. Bu shu narsani bilib, baribir oldindan ogohlantirib aytib qo'yamiz. Qo'ldan kelguncha Allohning kuch-qudrati bilan harakat qilamiz hamma insonga yordam berishga, ya'ni murojaat bo'lgan insonlarga yordam berishga. Aka-ukalar, bu videomuzda tarqatinglar barcha aka-ukalarimizga. Ba'zi bir opa-singillarimiz yolg'iz ona bo'lib 2-3 ta go'dagini boqayapti. Ba'zilariga kashani olib bera olmayapti. Ba'zisida ustini olib bera olmaydi. Ba'zi bir oilalar borki, arendaga yashaydi. Shu uchun aka-ukalarimiz bu yog'i qahraton qish kutmoqda bizlarni. Qo'ldan kelguncha mana shu sovuqlarda qiyin vaziyatga tushgan oilalar bo'lsa, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Xudo xohlasa qo'ldan kelguncha yordam berishga harakat qilamiz. Hammalaringga rahmat. Men o'ylaymanki, bu taklifni barcha meni ko'rib turgan aka-ukalarimiz, jigarlarimiz ma'qullaydi va poddeshka beradi.